hastane ista zombi. Sizlarni yakson qiluvchi mashina vayni keldi. Xormaylar, assalomu alaykum aziz ukalar, akalar, do'stlar. Bugun men sizlarga zombi rejimdagi yangi mashina vaynini cheksiz granatalar bilan ta'minlovchi bug haqida gapirmoqchiman. Ha, o'sha cheksiz granatalar bilan ta'minlovchi mashina vayni haqida bugungi videomiz bo'ladi. Meni diqqatli bilan kuzating va men ushbu granatani qanday qilib cheksiz qiltaqlashni ko'rsataman. Bu narsani hali uncha ko'p bo'lmadi sinab ko'rganimizga do'stlarim bilan. Bu haqiqiy ishlaydigan variant, lekin mana shu narsa uchun bizga bug beradimi yo'qmi? Bu hali qorong'u. Anig'ini bilmayman, lekin men o'zim ishlatdim bu narsani. Zombi rejimga menimcha bug bermasak. Videochani qisqa va lunda qilaman. Hozir men sizlarga mana shu mashina vaynini qanday qilib cheksiz granatalarga boy qilishni ushbu videoda ko'rsatib o'tmoqchiman. Diqqatlik bilan kuzatinglar. Demak do'stlar, mana shu targ'ovat centerga borib, o'zimiz yoqtiradigan qurolni, mana zborka qilgan qurolimizni sotib olamizda, ortidan birdaniga mashina vaynini olamiz. Mana hozir ko'rib turganlaringizdek, mashina vaynini o'zining vaqti bo'ladi, surok vaqti. Mana shu ot tagidagi sariq chiziqchasi oxiriga yetganda, arqani bosib, o'sha yerda yotgan qurolimizni olamiz. Xuddi mana shunday qilib olamiz. Va ko'ribsizki, tayyor. Tushunmay qolganlar uchun zamedlini rejimda tushuntiraman. Mana bu 3 ta eng pastidagi o'zingiz zborka qilgan qurolingizdan bir marta pakupka qilasizlar. Mana hozir pakupka qilamiz. Buni pakupka qilganimizdan keyin ortadan сразу mashina vaynini olamiz. Mana bu e'tibor berayotgan bo'lsangizlar, mashina vayni qurolni chertejida pastida sariq chiziqcha tugayapti. O'sha mashina vaynini surog, ya'ni vaqti, mana shu surog vaqti tugashi bilan, mana shu ikkita qora aylanachaning oldiga kelishi bilan сразу mana shu olgan qurolingizni, o'zingiz taxlagan qurolingizni yerdagi qurolingizni bosib almashtirasiz. Olasizdagi arqani bosasiz. Xuddi mana shunday. Arqani bosasiz. Va ko'ribsizki, mana tayyor. Cheksiz granata. Mashina vayni cheksiz granata. Bu 9999 ta granata hisoblanadi. Buni baribir siz o'yinning oxirigacha ishlata olmaysiz. Buni sinov rejasida o'zimiz hal qilib ko'rdik, ya'ni administratsiya tarafdan bizlarga ban berilish berilmasligi zabanit qiladimi yo'qmi, buni xabarimiz yo'q. Bu prosta zombi rejimda tezroq yutish bir varianti. Xohlasangizlar sinab ko'ringlar do'stlar, lekin yutish ehtimoli foizi kuchliroq va ko'proq bo'ladi. Bemalol yutsangizlar bo'ladi, agar yaxshi komanda tuzgan bo'lsangizlar. Komandani bilasizlar, zombi rejim komandani o'ynash kerak. Mana do'stlar, sizlarga aytadigan va yetkazadigan yangiliklarim mana shu zombi rejimdagi mashina vayni, ya'ni mana shu o'lim mashinasi, jang mashinasi haqida qisqacha video qilib sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan edim. Mana shu video orqali sizlarga ozgina bo'lsa-da yordamim tekkanidan juda ham xursandman. Barchangizga rahmat.